Hali aytdim, ular hammasi talaba, hammaligilar o'qishadi, lekin shunga qaramasdan har kuni repetitsiyaga mana chopishadi. O'ylaymanki, faqat O'zbekistonni bilaman, chet ellarga ko'p chiqqansizlar. Yana-yam mana shu bizning o'zbek san'atini, bizning bolajonlarimiz shunaqa iste'dodki, uni butun jahonga ko'rsatinglar. Omad yor bo'lsin. Sizlarga hammalarga ta'zim qilaman. Rahmat. Bugungi konsertga qo'llab turganliklaringiz uchun rahmat. Kelganlaringiz uchun rahmat. Jonimiz omon. Men bugun yoshardim bolajonlar bilan birgalikda yoshardim. Omon bo'linglar. Mana shu qo'shig'ingiz shunaqa chiroyli ijro etildi. Bu necha yildan beri ijro etilib kelayotgan qo'shiq. Biz ulg'ayibmiz, lekin hanuzgacha shunaqa sara-sara qo'shiqlarimiz xalqi qalbidan o'rin olib kelyapti va albatta bugun sizni mana shu iste'dodli qizimiz bilan duet bo'lib chiqqaningizlarga tasaqqunoz dedik. Shu mazza qildik. Konsert mana ko'p bir kun emas. Kamida yana 3 kun qo'yinglar. Viloyatdan ham bolajonlar kelishsin. Bu hozir birinchi sizlarni birinchi qadamlaringlar. Lekin o'ylaymanki, buni har yili xalqimiz, bolajonlarimiz mazza qilib intizorlik bilan kutishadi. Rana opa, sizga eng yoqqan nomer qaysi bo'ldi? Yuragi jiz etgan nomer. Bittasi. Bittasini ayta olmayman. Bittasi. Boshlanishidan to yakunigacha a'lo darajada. Endi Ranoxon, mana bu yoqdi menga desa bo'lmaydi-da, chunki men yonlarda turibman. Yo'q. Men anchadan beri bunaqa raqsga tushmagandim, anchadan beri bunaqa qarsaklar chalmagan edim. Endi bu kamdan-kamda, endi biz tomoshabin sifatida o'tiramiz, qatdadir zerkamiz. Bu yerda zerkan soniyamiz, daqiqamiz bo'lmadi. Konsertlarga ham kam borasizlar sizlar. Men deyarli konsertga kirmayman. Bugun mana to'g'risi qanday anaqa qildim, nima deydilar, qo'ndim. O'zim ham hayronman, keldim lekin. Sizni yaxshi ko'rasiz-da. Yaxshi ko'raman sizlarni, yaxshi ko'raman. Endi aynan sizlarning dasturingizda bir necha marotaba juri a'zosi bo'lib o'tganman. Bugungi kunda yetib bora olmayman deb qo'rqdim, chunki syomka jarayonida band edim. Lekin shukronalar aytaman, yetib kelganimga mazza qilib kuzatib ko'rganligim uchun sizlarga rahmat. Chunki buni negizida, buni orqasida qancha mashaqqatli mehnatlar yotibdi. Buni mundoq ko'rish yengil deb o'ylaysizlar. Qancha deylik, o'sha repetitsiya jarayonida gap eshitganlari, ko'z yoshlar, xafagarchiliklar shunga qaramasdan juda chiroyli va mana shu sahnani olib kirtiribsizlar. Shunchalik nafaqat buni parodiya deylik va qolaversa mana shu teatr bir chiroyli lavhasini ham olib chiqishdi. Tassanno. Omad yor bo'lsin. Ta'zim qilarman. Hammalarga rahmat. Tashakkur. Juda ham xursandman. Men bitta taklif bermoqchi edim. Mana shu konsertni shu jamoa bilan nafaqat Toshkentda, balki viloyatlarda ham olib borib ko'rsatsa, yoshlar, o'sha kirganlar mazza qilib tomosha qilib sizlarga rahmatlar aytadi degan bir fikrim bor. Chunki ko'p viloyatda mana nasib qilsa bu albatta televiziya, sevimli telekanallari orqali tomoshabinlarimiz, ta'tilga chiqqan bolajonlarimiz mazza qilib ko'rishadi. Lekin barin jonli ko'rganki hech narsa yetmaydi-da. Shu sayr ham aytganlarida nasib qilsa viloyat bo'ylab yuringlar, yuringlar. Birgalikda albatta, birgalikda yuramiz, xudo xolasa. Rahmat. Hammalarga bolajonlarimiz sog' bo'lishsin. Olg'a olg'a undadan zo'r chiqishlarni kutib qolamiz. Rahmat. Shuncha motivatsiya, shuncha kuch bilan xudo xolasa biz yanada ko'proq ijod qilishga harakat qilamiz. Omad, omad yor. Xalqimiz nazaridan qolmaylik, xudo xolasa xalq artisti bo'lib buyuk buyuk unvonlarga ega bo'linglar. Rahmat. Chiroyli olqishlab qo'yamiz hozir. Rahmat. Ana sizlarga. Rahmat, rahmat. Kelibsiz Mirjalol aka konsertimizga. Assalomu alaykum. Qanaqa bo'ldi bugun konsert? Konsert juda ham zo'r bo'lyapti. Mana hozir biz ham chiqish qildik. Ukam ham vabshe yorib tashladi. Menga yoqdi juda ham chiqish. Orqasidan men chiqdim, o'zi hayajonda, to'g'risi odamlar ham yaxshi qabul qildi. Meni o'zimdan ko'ra zo'r, ko'p yaqiganda, yo'q. Omad tilayman. Aynan qaysi jihatlaringiz ko'proq o'xshaydi? Harakatlarini juda ham zo'r ko'chirganda harakatlarini. Menga asosan yoqadigan shogird qolasiz shu bolani. Shogirdimku o'zim. Shogirdingizmi? Shogirdim. Sizda qanaqa bo'ldi? Menda zo'r bo'ldi, hayajon bo'lmadi umuman. Shu oxirda pauza bo'ladigan joyda, musiqa bo'ladigan joyda o' deb ketibman, yana bo'ladi deb o'zarada. Ustozingizni qindi quchoqlab qo'ying ustozingiz. Ey ala, qanday baxtli ustoz bo'lish shogird. Hamid, nima kayfiyating yo'q? Nima bo'ldi? Kim xafa qildi seni? Kelishing bilan kulaman. Ha, aka. Kim xafa qildi? Konsert boshlanguncha shunaqa anolar bo'lib turadi endi. Necha marta hozir qaytardingiz shu masxana ko'rdim? 3 marta. Ajoyib, 3 marta. Nima sababdan? O'xshamay qoldi. Endi o'zi seni ko'rish ko'pida ozgina chopildi. Choplatgan joylar bor ekan, chop berishdi. Ustozlarimiz tirsa tekalar. Shu
Ko'proq nimalarga qiyinchilik tug'diryapti bugun konsert dasturi? Uxlamaganim.